Tilida oyatlar, ko'zida hisob kitob. Mehrni ham manfaatiga qarab ulashadi. Kimdir poklikni kiyib olgan libos kabi, ichidagi zulmatni esa atir bilan yashiradi. Kulgi ortida qancha muzlagan niyat uxlaydi. Qo'l siqqan odam qo'lingni sindirishni o'ylaydi. Bu yerda eng rost gapirgan emas, eng yaxshi yashirgan odam yutadi. Ko'pchilik vijdonini jimjit ko'mgan, keyin osmonga qarab deydi: "Nega baxtsizman?" Axir har kim ichida faqat o'zi eshitadigan ovoz bor. Faqat ayrimlar umr bo'yi undan qochib yashaydi. Kimningdir sukunati mingta iqror, kimningdir tabassumi niqob xolos. Bu shaharda yuzlar emas, soyalar gaplashadi. Na siz musaffo, na biz begunoh. Har yurakda yashirin bir qora tomon bor. Kimdir gunohini sukut bilan bekitadi, kimdir esa boshqalarning ustiga otadi. Bu dunyo niqoblardan qurilgan teatr. Har kim o'z rolini mukammal o'ynaydi. Lekin tun cho'kkanda yolg'iz qolgan odam eng avval o'zidan ko'z olib qochadi. Men ko'rdim aka deb quchoqlab turib ichida kulatganlarni, duodaman deb turib sukutda unutganlarni. Bu yerda samimiyat ham moda kabi. Fasl almashsa, odamlar ham o'zgaradi. Ko'pchilik haqiqatni emas, o'ziga qulay yolg'onni sevadi. Vijdon qiynasa, iqtibos ulashadi. Go'yo statuslar ruhni poklaydi. Kimdir jim yuradi, lekin qalbi oppoq. Kimdir baland gapiradi, ichi zimiston. Shuni bildim: Eng xavfli odam o'zini farishta deb ishontirib qo'ygan odam. Bu yerda ayrimlar kechasi bilan o'zidan qochadi, Ertalab esa boshqalarga to'g'ri yashang deb maslahat beradi. Men endi hech kimni oppoq deb bilmayman. Faqat kimdir niqobiga chuqurroq bekingan. Ba'zi ko'zlar kuladi, lekin qalbida sovuq qish yashaydi. Va bir haqiqatni angladim: insonning asl yuzi u kuchsiz qolgan paytda ko'rinadi. Na siz musaffo, na biz begunoh. Begunoh. Har qalb ichida yashirin bir sinov bor. Sinov bor. Kimdir niqob bilan umr o'tkazar, o'tkazar, kimdir esa yaralari bilan rost yashar. Bu dunyo hukm qilishni yaxshi ko'radi, yaxshi ko'radi, lekin hech kim oynaga uzoq tikilolmaydi. Chunki inson boshqalardan emas.